Qo'chqor. Necha kilo keladi bu? 90 kilo kelarmikan? Her pazar 5 kişiden shuncha pul mol bo'ldi. Qaysini tushiring? Kichkina kuchchalarnimi, qo'chqornimi? Sotilgan bor. Necha so'm bo'ldi bu, og'alar? 106 kilo ekan. Necha sotildimi bu, og'a? Yo'q, böyle satıldı. Necha bo'lib turibdi u savdosi? 7 milyon bu. 7 million so'ralib turibdi ekan bu. Jonivor 106 kilo. Qani, bu yoqdan bir qo'chqorni o'lchasaklar endi. Bu necha kilo keladi? Bu ko'p kelar bu. 110 mi, 110 20 mi? 40? Yo'q, ey. Voy, voy, ko'p ekan bu. 136 kilo ekan. 44 kilo, 4 kilo yanglishibsiz, ey. Tarozi ekansiz. Bu necha kilo, necha so'm bo'lyapti bu, og'alar? Savdo yo'q. Savdo. Aha, просто ko'rdilar. Asli ishidan boshlab boraveramiz, og'aynilar. Hammangizga assalomu alaykum. 15 oktyabr Shovot Pir bozordamiz. Qo'y qo'chqorlarning narx navolarni ko'rib chiqamiz. Ayog'i bu yaqin boshqami ya bu? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'sh, og'alar, haftaning 3 kuni Shovot Pir bozordamiz 15 oktyabr. Qo'chqorlarning narx navolarni ko'rib chiqamiz. Katta qo'chqorlar o'shin ko'p tushibdi bu yerda dedilar. Hali bu bir ikkisi sotilib ketib qolgani dedilar aynan. Birisi bu 106 kilo keldi. Bu 136 kilo keldi. Bular bir 100 kilodan bir yo'q, bu 90 kilolar atrofida kelib borar. Necha so'm bo'ldi bu? Og'a? 25,5. Necha kilo keldi? 424 kilo 25,5 million o'kizcha. Ana. Kalkulyator urib bilib olaverasizlar. Qani, kelinglar, shu botda bu o'kizdan ko'raylik. Necha kilo bu? 500 kilo adam. Плюс минус. Yo, ziyod, 500 dan ziyod. 550 kilo atrofida. Necha so'm bo'ldi bu, og'a? Dur dur dur. Necha kilo bo'ldi? 490. 490. 490 kilo. 490 kilo. Necha so'm bo'ldi bu, og'a? 67'den bo'ldi buni kilosi. 67 milliondan 5 ketgan. 67 dan 490 kilo. Mana 500 kilomi dedim? 500 kilomi dedim, 490 keldi. 10 kilo kam. Telefon orqali so'ralib turibdi sabah, shunda gap bo'lib turibdi. Ha, savdo qiziqli savdo bo'lib turibdi ekan bu yerda. 90 kilo geldi Tekir. Hangisi? 490 kilo geldi. 67'den kilo. 67 dan boshqa biri so'rab turibdi. Boshqa biri, assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Rahmat. Yana bu yerda banda живой savdo bo'lib turibdi, keyin telefondan savdo bo'lib turibdi ekan. 67 dan dedilar. Sotildi shundan 67 dan beribdilar. Ketdi. 15 million debdilar buni. Ine. Savdo bo'lyaptimi, og'alar? So'ralib turibmi? Necha? Ikkisini 17 million. Hisob, ikkisi bir joyda savdo. Ikkisi bir joyda savdo. Ikkisi bir savdo. Necha so'm bo'ldi, og'a, bu? Hayır. 7 million 200. Unar janang. Ana. Pishgan savdolardan. Bosing. 2 million 300 qo'y. Olibdilar. Bu yerda toyni savdosi bo'lib turibdi, og'aynilar. Nechasi nomer bo'lyapti og'a? Ikkisini. Qaysi ikkisi? Evet, ikki kichkina. Ikki kichkinami? Ikki kichkina 11 milliondan so'ralib turibdi. Urg'ochi ekan bularning ikkisi ham. U kattasi erkak dedilar. Bering savdo chiqqanda. Xayrli ko'ring aka, xayrli ko'ring. Qo'l qo'ldan xayr. Xudoyam 15 ga sar. Sen qo'sh, mashin pulim bor, ana mashinimda gazim bor. Ishi bor, sen qo'sh. Sen qo'sh yaxshi bir 200 ming qo'sh. Qo'sh. Ber. Uring endi ko'nglingiz berib turibdi. 7 11 million ikki toy. Yana bor dedilar. Yana nomerini aytib o'tirdik, telefon qilaverasizlar. Yana bor dedilar. Ha, shundoq og'alar savdo bo'lib turibdi. Ikkisini bu bilan, bu ikkisini ikkisi 17 million so'ralib turadi. Jattaga pishtim berdilarmi? Satildimi ikkisi ham? Nasibasi ikkisini so'rab turadilar bularni. 17 million, 17 ya. Shoxini yaqinlashtirib ko'rsatadilar. Rasaport tushirganda yodimga tushaveradi endi. Qani, savdo pishdimi, og'alar? Berildimi ikkisi? Necha oldu shundan 17 mi? Berilmaydi turibdi, pishmadi savdo. 18 oldu. Sen dedin 18 dedin. 18 olsa bersak o'shalar. Siznikilar qani yashulli? Bu kimniki? Necha berdingiz? 6,5. Argin eng yorqisi. Sotilmadi. Yo'q, sotilmadi. Buni 6,5 millionga berdilar buni. Mana. Keyin u ikkisi berilmay turibdi. Qani, bu yondagilar ne gap? Bu yondagi qo'shqonlardan ne gap siz? Og'alar, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qarman. Necha so'm ekan? Bormi? 8 so'm. 8 so'm aytilishi. O'zi Aha. qochmagan, yana boqatan odam bo'lsa. Tarbiyali odam bo'lsang. Berri vaqtida. Buxorodan kelgan. Havo, berri vaqtida. Bu shoxini nechatamiz buni? Shoxni o'zini Eng nima? avval- Bu Aa, o'tib shuni. ketadi bu. Chiqib bu yana chiqib ketadi, ha? Havo o'tib ketadi bu. Shox surgan vaqtida ursa shunday bo'lib qoladi-da. Sinadi. 8 so'mmi bu? Havo 8 so'm deb Necha bermadingiz buni? 6,5 so'rab tutdi. 6,5 berilmadi. Nechani qo'shsa berasiz endi? Endi biza 7 bo'lsa 7dan. 7 ga taxminlab turibsiz, a? Bo'lsa olaversin. Havo. 7 million bo'lsa berilar ekan. Bu arabimi bu shunda? Arabi qo'chqorina quyruqli. Shoxi o'sib yana chiqib ketadi dedilar uni. Shoxni uzunda qolib ketadi keyin. Yana o'sadigan bo'lsa. 2 dish. 2 dish ekan. Havo. 2 dish dedilar. Qani? Ha, ana. Ine. 2 dish ko'rsandi. Shunda 7 so'm bo'lsa beraman dedilar. Ine bu qo'shra kimniki? Bu siznikimi? Ochadi ekan, qo'y. Yo'q, ha, bu sotilmadi, bu emas. Siznikimi bu? Olib ketdi, yo'q, meniki emas. 8. 8 so'm. Yaxshi, bu qo'shra kimniki ekan bu jonivor? Ha. Parch qoqi bu, parch. Falan. Buni bilmaysizmi pulini buni? Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'shirayvach ekanligi. Bana men shu eshitdim, so'nggi eshitdim bilan bunaqa. Ana. Og'alar. Ina. Ina qo'shiraylar. Jonivor bom yosh qo'chqorlardan ekan. Simchotga degani bu. Simjun dedi. Bu kimniki bu? Ustaga? 8,5, 8,5. 8,5 million aytilisang. Yosh o'xshaydi bu. Yosh, 7 bo'lsa beriladi. 7 million bo'lsa beriladi ekan. Orga yoshlardan yorg'ilar. Onamda egasi. Tomonni egasi. 7 bo'lsa beriladi ekan. Cheploj ekan. Bu siznikimi bu? Yo'q, Moxistonniki. Aha. Bu kichkinadan u necha? 4,5 aytibman. 4,5 aytiladi ekan bu. 3 800 000 bo'lsa berib beraman. 38 bo'lsa, 3 800 000 bo'lsa beriladi. Yaxshi. Bu nang, bu olib kimniki? Uni 5,5 bo'lsa beriladi. Bu 5,5 bo'lsa beriladi ekan. Ina narx navolarni tanishtirdik. Bu qo'zivoylarni nechasi ekan? Assalomu alaykum. Siznikimi? 4 million ekan bu kichkina. Ina bu nang? 43, 4 300 000. Ana. Bular ham siznikimi? Yaxshi. Kepli qo'shqonlar ko'p. Tufalam, oho, mashalloh. Og'a, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Oho, oy polvon necha so'm bu? Assalomu alaykum. 10 million. Bu yoshi necha ekan og'a bu? 3 yashar. 3 yashar dunyoga qara. Dumbaga qara, dumbaga. Voy, voy. Bu necha kilo keladi bu? 130, 140 mi? Shundan keladi. Shunning живой вес. Ana bu qo'chqorni mindirganda ana yoki 136 kilo keldi. Bu undan ullu bu jonivor. Ruslanbey, bering. So'radingizmi og'a? Necha so'radingiz? 7 million. Bering, to'g'ri kelsa. Qo'chqor. Bu zota yersa bo'ladimi ekan buni qo'cha yersa? Bo'ladi. Tumshug'ini ozgina shishi bor ekan. Urib olganmi yo uni? Kalla urgan o'xshaydi. Ibonimni ber, ina, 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 ozgina. O'zi shundaymi yo uni? Ha, tumshuq o'zi zot shunday. Yaxshi, ina savdo og'alar 7 million so'rab turibdi ekan. 8 bo'lsa bir joyga yig'amiz uni. Bu necha dish bo'pti og'a bu? 6. 6 dish bo'lgan. Ajoyib. Yo qo'cha yermaka, yo bir go'sha, ko'proq go'sht kerak bo'lsa shuni so'yarlar. Bu qo'chqor kimniki ekan bu? Egasi yo'qmi buni? Bulardanmi? Egasi yonida turmaydi egasi. O'sha yerda bir burat o'tiradi o'sha yerda. Necha so'm og'alar? Assalomu alaykum. Ayna savdo. 500 ming so'm bo'lib turibdi, bu 58 ni berib turibdi. O'rtada 300 ming so'm. Aha. Qani, chiqaring pulni, shappat tursangiz. Xiva bozorga chiqasalar. Uring qattiq shappatni. Veydan savdo bo'lib turibdi. Yip ham 6 metrlik yip ekan bu yip. O'zini ipi Orqalab qo'yasiz. 55 bo'ldi. 5 500 000 mi? 5 500 000. Yine qo'chqor. Buni dumbasi buni yumshoqroq ekan. Keladi. Yumshoqroq ekan buni dumbasi. Ovulnikidan parcha ekan lekin, katta ekan uniki. Pul ham katta ag'runda. Buni 55 olib sotarlar so'rab. Ha. Ular ham sotishi kerak ekan. Bu dehqon bo'ladi, chisti. Ben 27'ye ben mi durmadım? Qani bular necha bo'lyapti qo'zilar? Bering Necha bo'lyapti usta aka? Assalomu alaykum. Necha bo'lyapti? Yani içinde sap So'rab 6,5 ming. 2 650. 2 650. Bering, kim berdi? Verdingizmi? Bo'ldi, zakon ya. Bunimi? Doğru. Shuni 2 650 000 so'mga berildi. Qo'chqor. Kichkina. Bana marzarak bering. 26,5 bo'pti. Sadaqa zo'r ber. Valyuta. Valyuta necha so'm bo'pti ekan? Bir so'radingizmi? Şunu ben uşatıp veremem doğrusu. So'radingizmi? Doların neçe? Ben elime Dolar alıp so'radingizmi görmedim deyman? bana. Yo'q, so'ramazlar. Dollar 210 mu? 15 1 210 mu? 15 mi atrofida? Qani? Bu yerdagi savdolar pishmasak oxir. Kilit içinde ya bardachoqda. Og'a, shatdingiz bilan oldingizmi, sotdingizmi? Oldik bularni. Nechadan bo'ldi bular? 2 milliondan. 2 million. Qo'chqormi bular? Qo'chqor. Qo'chqorlar 2 milliondan bo'libdi. Ana kichkinalardan ham narxini olamni bilib olsangizlar bo'ladi ana. Gusari bular, gusari. Gusari. Ketib qotirman og'a. Yaxshi, bu savdo, bir savdo, ikki savdo bo'lib turibdi bu yerda. Buni ham so'rab beraylik qani. Og'a, assalomu alaykum. Necha so'mdan bular? Mana shu 7 bergi 7,5. 7? 7,5. Ha, bu 7,5, bu 7 million, ay. Savdo bo'ldimi bular? Nechadan? 5,5 buni 6ga berilmay turibdi ekan. 29'a bolam. Bular ham siznikimi? 29. Qani og'a, bu yerda eng arzoni necha so'm? Eng arzoni mana Buni 26 ana shu. 2 million 600. Ha, keyin Bergilar 4,5dan 4 ana shu 4,5. bular 4,5dan ekan. Chetdagi 5,5. Bu 5,5 ekan. Ona. Ana u shoxlardan ichandagi. Ular nima? Ha, ular sizlarniki emas, ha? Ha. Bo'ldi, bularga bir telefon nomeri aytib bering, qissaqda so'raydi, ular telefon uradi nomer. 99dan Aha. 046 Aha. 32 45. 99 046 35 45. Bo'ldi. Ha, 32 45 bo'ldi. 32 45 ekan. Ana. 5,5 6ga so'ralib turibdi ekan bu. Ana. Yaxshi. Bu savdoni ko'raylik qani. Ozgina foyda yo'ring lekin. Men dim tushunaman, bo'lmanda bo'lmaydi, pulmi bo'ladi? Necha 7ga qo'shildimi? 72 bo'ldi. 7 million 200 bo'ldi. 7 million 200 bo'libdi. Ana hali pishmajak savdo. Necha qoldi o'rtada? 300. Ha, 7,5 bo'lsa berjaksiz. Hech narsa qolmabdi-ku. Chopib bering o'rtadan. 300 ni. 500'ünü çaptık ortadan. Ha, 500. 7, 7,5'dan da 72 oldu. Yaxshi. Bosing. Boshqa variantlarni ko'ramiz endi. Bu 5,5 berilmay turibdi. Bu yerdan bir savdo. Bu yerdan bir savdo topdik. Qarang. Necha bo'lib turibdi? 3 million 650. 3 million 6. O'tasan bering dana. Bir narsa deb turib. Ben kitim berdi. 37 kammi? Qaysi birisini uni? Qaysini so'rab turibdilar? Ber 37. Uni. Ber. Ben 37'ye ber. Ben ana ber. 7 37. 3 million 700 bo'ldi. 50 ming so'mni borini yo'qini ol. Telefon 3 million 700. Ha, shunda ha, burada aytdim 3 million 650 ya ko'pman bunda. 50 so'm ishladilar hozir endi. 3 million 700'e berdi hava. Mana 3 million 700 ga berildi. Aldakçı bu yalgan söyledi. 3 araba verdi yavrum. 100 ming so'm qo'y. Yaxshi. Shu biz jo'rani O, Telefon nomerini Gitchin, salom alaykum. Ko'sti bor. Brat chiroylimi sizni? Hava, hava. Gitchin necha so'm bu? 3 million. O, bu shoxlari neda? O'limi jonivorni? Erkak yo'q shida. Qarab tog'dan tutib kelgan buni shu bola tog'dan. Ya buni tog'da dik yonboshda turadi-ku, yovvoyi geçilar. Bularni ham tushir, telefon nomeriga. Eng arzoni necha so'm og'a? Qani 23 qani? 2 million 300 deysizmi? Uyda topiladi. Любое время uyda bor dedilar izi. Buni angla buncha? 27 2 million 700. Bular nang bular? Xo'sh. 3 million 800 3,5. Getchini necha berasiz buni? 3dan qaytib berasiz. Bu asa nomer aytib qo'ying asa bularga. 88 229 84 00 ay. Nedan oladilar adres neydi og'a? Adres. Gurlan. Gurlanda. Qo'chqor, qo'y kerak bo'lsa og'amizga telefon urib borarasizlar. Yaxshi og'a, savdongiz bersin. Xo'sh, qarang, ina shoxli qo'chqorlar. Assalomu alaykum og'alar. Necha so'm ekan bular? 20-25. Bular 3 milliondan 3,5 million. Hozir 20-25 demadingizmi Yo'q, hozir? bana aytdim. Ha, yaxshi. Boshqa gap emas. 3 milliondan 3,5 bor. Arkisi 3,5 o kattasi. Ha, bu ay 3,5. 3 million. Ha, u Sherozining Sheroz deb aytilamizmi? 3 million. 3 million ekan. Tamam. Ko'zi buyuk ko'zi bular. Buxoroda ikki. Aha, mashinkada qirqilgan ekan, ay. Tamam. Bo'ldi. Qaytib beriladi bu baholarni. Qaytamiz. Nomer aytib qo'ying. Nomer 99 Aha. 752 Aha. 88 80. Bo'ldi. Oshini, Sheraziyni oshi, suyi. Tamam. Taqaladon joyi. Bitar necha berasiz? 28 olsa beramiz. 200 so'm qaytasizmi? Tamam. 2,5 mi, 25 mi? Ha, 26 qolingan. Yaxshi. Bo'ladi, savdongiz bersin. Ana. Hop, og'alar bilan endi qo'shiroylar necha so'm bo'ladi? Assalomu alaykum. Kimniki bu? Halabi necha so'm bo'ladi? 27 bu oqlarni ayting. 27, 25. Ana, 2 million, 2,5 million ekan, qaytib beriladi. Yaxshi, Halabi, savdongiz bersin. Ana boshqa bir antikvarmi yoki zotdormi? Shundaylari boshqalari yo'q. Ya'ni busorlar, unday variantlari ko'rinmaydi. Asa, og'aynilar, nima deymiz? Yakunlaymiz. Bunda yana keplivach bor ekan, qaranglar. Yana qo'shiragach. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Siznikimi bular? Ava. Yana bu qo'shirag necha so'm ekan bu? Jonivor, bu uzoqdan ko'rib, shoxlarni ko'rib, mana burildim. Yosh. 4 millionmi? Bu arabami bu o'zlarimizni? Araba. Argam 4. Buni qirqiyib qo'sha deb boqsang bu yoshmi yo o'zi bo'y kaltami buni? Yosh hali. Yosh, ha? Necha bermadingiz buni, so'radilarmi? Ava, 34 ta so'radilar. 34 ta, 3 million 400 ta. Shuni 3 million 500 ta sotaman deb qoldirdingiz keyin. Ava, 3,5 beraman deb. Arg'anam 34 ta so'radilar. Bu ham 34 ta. Ikkisi bir joyda 3,5. Mana 31 ta so'radilar. Yaxshi, shunda Arg'ana 37. ikkisi qo'shiroy ekan bularni. Bundan bor ekan, shoh qo'shiroy. Bah, jonivor. Bilan shoxini nechatdingiz buni? Bir narsaga urib siyqalan o'xshaydi, eng kraskali o'zi. Ha, prinsipa urdi. Bunga siyqalan. Jonivorni shoxlari. Bo'ldi, ayting, nomer aytib qo'ying aka. 97 511 78 59. Yosh qo'chqorlar kerak bo'lsa, og'amizni ko'rsatib o'taylik. Umid bozor. Brat nomeri uraverasizlar. Instagram ham bor ekan bratni. Asa og'aynilar podpisatsiyani bosib qo'yali, podpисчик qilib, obunalarni ko'paytirali, podpischilarni og'aynilar. Hammangizni ishlaringiz omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videomizga like bosish yoddan chiqmasin. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib boraveramiz. Kommentariy yozib qo'yibdilar og'alarimiz bir ikki. Pir bozorni qoldirmang chiqar, qoldirmang chiqar. Qo'ldan kelgancha qoldirmang chiqarishga harakat etamiz. Sizlar ham shunga nima deymiz? Shunga like bo'lib deymizmi yoki ish qilib podpisa qilib, sizlar ham podpisa qilib qo'yinglar deymanda. Like bosib, podpisatsiya bosib, obuna bo'lib qo'ying. Asa shuni bilan videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha men bu yerdan chiqishim kerak edi. Stoyanka bu tarafda edi. Asa sog' bo'ling, hammangizga rahmat.